Mana, Xudoga shukur, egizaklarimni ham uylantirib oldim. Ha, bolalaringdan qutuldim, endi sandan qutulsam bo'ldi. Nima? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, qizlarim, o'tiringlar. Qaysi biriydi? Bilmadim. Yo'q, anavi. Jim o'tiring. Nimaga uyg'otmadingiz? I. O'zi saqlamen. Ah! Kelinlar, adashib o'tirib oldinglar. Voy, uzr. Yo'q. To'xtang, xayrlashmasdan ketaverasizmi? Hamma bilan xayrlashdimi? Man bilan unaqa quruq xayrlashishingiz kerak emas. Xo'p, yaxshi qoling. Kenayi. Voy, o'ling. Voy, eringizni niya ajrata olmaysiz, ovsin? Soddasizda, yaxshilab e'tibor berib qarasangiz bilasiz. To'g'rimi, adasi? Eringiz uyda edi, kelin. Uf, jonimizga tegib ketdi. Ikkalanglarni ajrata olmay qiynalib ketdik. Hech bo'lmasa holinglar ham yo'q. Holimiz bor. Ha, faqat ko'rinmaydi-da. Oyijon, o'g'illaringizni qanaqa qilib ajratasiz? Bizga ham yordam bering, qiynalib ketdik. Voy, qiyin emas-ku, umuman bir-biriga o'xshamaydi. Mana bu Hasan. Bunisi Husan. Haqiqatan umuman o'xshamaydi. Yuring, ovsinjon, ketdik. Qayerga ketdilar? Qaynijon, sizmi? Mashakingiz shunaqa jonimga tegib ketdi. Sizga o'xshab shu emas, bir so'day lattaga o'xshaydi. Bir gapirib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Ichingizda shuncha gapingiz yig'ilib qolgan ekanda, xotinjon. Qiz boshidan tangalar sochiladi show. Egizaklarni kelin qilaman deb sira ham o'ylamagandim. Bularni endi qanday ajrata olaman? Bu nima qilganingiz? Salom. Man Zuhraman, qaynaka. A, Man senga ko'ylagimni yuvib qo'y degandim-u, ishga nima kiyib boraman endi? U Bahona kerak emas, ushaman mana. Xo'p, Zuhraga berib qo'yaman. Ha, Zuhra. Voy, qo'yib yuboring, nima siz mahvosiz. Yursa ichida yoqqa. Ha, mujik. Qanaqa odamsiz, qo'yib yuboring. Bu sanga. Faqat anu suyning ko'rmasin, xo'p, menga ham olib bering deb ukamga ko'zini siydigini oqizadi. Man Ha, nima demoqchisan? yana Fatima bilan adashtirdingiz-da. Nima? Akam shunaqa qildimi? Ha. Yuzingga ko'ylagini otdi. Ja oshirib yuboribdi lekin. Hozir men uni. Ha, gaping bormidi? Ha? Mashinangizni berib turing. Ha, o'g'illarimdan xafa bo'lmanglar. Ha, o'zlaring ham ikki xil kiyinib yursalaring bo'lardi-ku. Bo'lmaydi-da. Oyim ikkalamizni xafa bo'lmasin deb bir xil kiyim qilganlar. Ha, yaxshiroq kiyim qiling, qaynonanglar sasimasin deganlar-da. Nima? Voy, Voy, qaysi biri endi bu odam, cho'chib ham qoldi. Anaqa siz Zuhramisiz? Ko'rdingiz? Menga e'tiborli emassiz. O'zingizni xotiningizni ham tanimaysiz.